Bismillahirrohmanirrohim. 16-chi darsga kelgan ekanmiz. Yozilmasa da o'qiladigan harflar degan mavzu. Buni qisqa qilib o'tib ketamiz, chunki chuqur kirmaymiz. Xo'p, ilahun qilib o'qiymiz. Ya'ni lani tepasida kichkina alifcha keldimi? Mana shu lani asa deganida shu ani ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Ilahun qilib. Go'yoki mana ilahun lani cho'zar edik-ku. Xuddi shunday. Rahmanun. Mana tepasida kichkina alifcha keldi. Shuni cho'zamiz. Rahmanun haza. Ya'ni tepada mana shunday kichkina alifcha kelsa, uni ikki miqdorda cho'zamiz. A qilib. Haza. Zalika. Ha ulai. Faqat mana bu holatda buni 4-5 harakatda cho'zamiz. Buni ham. Uni qoidasi bor, uni ustozlardan so'rab olasizlar. Ha ulai qilib o'qiymiz. Ha ulai. Ha ulai vav o'qimaymiz, ha? O'tgan darsdan bizga ma'lum. Hamza keldi, hamzaning usini o'qiymiz. Mana bunday holatda ilahun, rahmanun, ha za zalika qilib ikkitadan cho'zamiz. Bu yerda esa ha ulai qilib hani 4-5 marta, lani ham 4-5 marta cho'zamiz. Xo'p, keyingisi amanna. Ne deymiz burunda? Amanna. Ibrohimu. Ha, ini cho'zamiz. Ibrohimu. Isma'ilu. Isma'ilu. Ishaqu. Ishaqu. Qilib o'qiymiz. Taqdir qilingan ya harfi. Buni ham qisqacha tushuntirib ketishga harakat qilamiz. Bihi, ya'ni qoida h harfi keldi. H harfidan oldingi harf harakatli. Shunda biz h ni isini cho'zamiz. Bihi, bi amrihi. Go'yoki hi dan keyin ye bordek tuyuladi bizga. Hozir qoidasini bir eslab olaylik. Ha harfidan oldingi harf, ha harfidan oldingi harf harakatli bo'lsa, mana h harfidan oldingi harf b, to'g'rimi? Harakatli bo'lsa deyilyapti, ya'ni kitobning qoidasida ha ning harakatini ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Tushunarli? H dan oldingi harf harakatli bo'lsa, h ning harakatini ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Bihi, bi amrihi. Xullas, hi ni ikki marta cho'zamiz. Oxiridagi hila bor-ku bu holatda. Mana shu yerda. Bihi, bi amrihi, bi hukmihi, bi hukmihi, bi qudratihi bo'lish kerak. Bu yerda zamir bo'lib qolibdi. Bi qudratihi hazihi. Tushunarli, oxirgi hilani ikki marta cho'zaman. Ana endi hadan oldingi harf sukuli bo'lsa, bu hani cho'zmaymiz. Qanday o'qiymiz? Minhu, ilayhi. Anhu, bu yerda sukun. Anhu, idribahu, idribahu. Nima qolib ketdi buni tepasida? Sukun. Idribahu. Tushunarli, hani oldingi harf sukunli bo'lsa, hani cho'zmaymiz. Hadan oldingi harf harakatli bo'lsa, hani harakatini cho'zamiz. Taqdir qilingan vav harfi lahu. Bu yerda ham xuddi shunday, hadan oldingi harf harakatli, h ni usini cho'zamiz. Shunda lahu, amruhu, hukmuhu, qudratuhu, maluhu qilib cho'zamiz. Shunda lahu, amruhu, hukmuhu, qudratuhu, maluhu. Go'yoki bularni oxirida mana bu vav bordek. Bu qoidani o'tganmiz. U keldi, udan keyin vav kelsa, uni cho'zamiz deb. Maluhu. Xuddi shunday. Shuning uchun taqdir qilingan degani, bu yerda bor, faraz qilamiz, bu yerda bor degani. Xo'p. Keyingisi, mana bu yerda vav tepasidagi uni cho'zamiz. Davudu. Tavusu. Hammasida. Ruusu. Yaqrauna. Go'yoki udan keyin mana bu bordek. Yaqrauna. Kitoblarimizda shunday keladi. Yaqrauna. Tushunarli?
V-ni tepasidagi uni cho'zamiz. Davudu, tovusu, ruusu, yaqarauna. Ya ko'rinishdagi alif, mana bu yerda ilay qilib o'qimaymiz. Nega? Chunki yeda sukun yo'q. Yoki asi yo'q, yoki isi yo'q, yoki usi yo'q. Biz ila qilib cho'zamiz. Shuning uchun yo ko'rinishdagi alif, go'yoki bu alif deylik, alif bo'lsa cho'zar edik, to'g'rimi? Ila, ala, lada, mata, anna, hatta, shatta, ta'ala, a'la, a'la, musa, isa, isa, qilib cho'zamiz. Tunali isay qilib yeni o'qimaymiz. Mana bu sini tepasi ani cho'zamiz. Isa qilib. Xo'p. Yahya murtado. Yahya murtado. Yatazakka. Yatazakka. Fatardo. Fatardo. Xo'p. Sawwaha. Vav tepasida mana bu alifcha bor. Bu yerda qo'yilmabdi. Faraz qilaylik, shu yerda mana bu tashdid tepasida mana bunday alifcha bor. Xuddi shunday, mana bundek. Sawwaha, sawwayi qilib yana o'qimaymiz bu yerda. V ni cho'zamiz. Sawwaha. Mana bu yerda yana ham oydinlashadi. Dassaha. Dassaha. Dassay. Hamas yen o'qimaymiz. Nega? Uni o'qishimiz uchun sukun yo'q-ku, harakati ham yo'q. Shuning uchun biz undan oldingi s ni asini cho'zamiz. Dassa ha zakka ha zakka ha fasawwa ha fasawwa ha fasawwa ha. Keyingisi oqa ba ha oqa oqa ba ha. Tushunali? Qani tebratamiz. Oqa ba ha. Yana oqa ba ha. Vav ko'rinishidagi alif. Bu yerda ham vav ko'rinishida solav tunmas. Vavni o'qimaymiz. Undan oldingi harfi harakatini cho'zamiz. Solatun yoki sola qilib o'qiymiz. Xuddi azon chaqirayotganda hayya ala sola qilib o'qiladiku, xuddi shunday. Sola zaka zaka zaka. Bu yerda chuchuk z, bu oddiy z. Zaka haya yoki hayatun. G'oda g'oda qilib o'qiymiz, vav o'qimaymiz. Yozilsa-da o'qilmaydigan harflar: ulu, uli, ulai, ulaika qilib o'qiymiz. Xo'p, ulu, uli, ulai, ulaika qilib o'qiymiz. Keyingisi amanu, aminu. Ani cho'zamiz. Amanu, aminu, qalu, i'lamu. I'lamu, i'malu, i'lamu, i'malu qilib o'qiladi. Bugungi darsimiz shundan iborat edi.